Hurmatli obunachilar, Arashan ona bolalardan qidirayotganlarga 9 dona o'ta zo'rlaridan keldi. Hurmatli obunachilar, soni 9 ta, yoshlari 2 tish, 4 tish, 6 tishgacha. Zo'ridan qidiryapsizlar. Zotga boqaman degan obunachilarimizga tavsiya qilamiz. Bo'ylari 80-90 o'rtasida, bolalari 3 ta qo'chqori bor, qolgan hammasi sog'liq. Mana bo'ylarida ko'rinadi, hammasi zo'r. 9 dona qizillari, hammasi zo'r. Narxlari o'ta ham chiroyli. Mana shu 9 tasi zo'r obunachilar. Bo'ylari ham zo'r, bolalari ham chiroyli, hammasi. Yeb ichishlari bir hafta garantiyalari bor. Optimiga olaman degan obunachilarimizga 6 million 200 ming so'mdan dostavka qilib yetkazib beramiz. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana jonivorlarni ko'rinadi. Hammasi zo'rlaridan, zotga boqaman deganlarga tavsiya qilamiz. Mana bularni ko'rinadi. O'ta chiroyli variantlardan kelgan. Kimga shunaqalardan kerak bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Tanish bilishlarga politsiya qilib jo'natib qo'yamiz. Instagramga Asror bloger deb qidirtirib ko'ringlar. Instagram kanalimiz ham bor. Instagram kanaliga o'tib obuna bo'lishni unutmaymiz. Zo'ridan boqaman deganlarga tavsiya qilamiz. Obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar.